Alhamdulillah. bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasalo vassalam alh abd alloh taolo dini islomni mo'min musulmonlar uchun o'ziga muqarrab bo'lish vositasi qilish bilan bir qatorda aynan islomdagi arkonlarni hukmlarni yengillatib berdi alloh taolo boshqa dinlarga boshqa payg'ambarlarga yuborilgan shariatga nisbatan bizni dinimizni yengillatib berdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muadi ibin jabal roziyallohu anhuni yamonga jo'natayotgan bir vaqtlarida yassiru ve la tuassiru yengillatinglar og'ir qilmanglar deganlar ana shu ma'noda dinimizdagi bugun yana bir yengillikni aynan ibodat masalasi namozga taalluqli bo'lgan masalalardan biri tahorat bo'ladigan bo'lsa tahoratda ham yengil bo'lgan bir masalani alloh taolo siz bizga yo'lini ko'rsatdi buni tayammum deyiladi demak tayammum tahoratning va g'uslning o'rniga o'tuvchi bir masala tayammum o'zbek tilida tarjima qilinganda qas qilish deyiladi shariatda esa istilohda esa demak tayammum o'sha insonni namoz o'qishi uchun qur'onni ushlashi uchun masjidga kira olishi uchun va hokazo va hokazo tahorat bilan qilinadigan amallarni o'rniga o'taydigan tahoratning bir turi hisoblanadi buni yengilligini inshaalloh suhbatlarimiz davomida o'zingiz yana guvohi va albatta buni eshitib bilib olasiz tayammum payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam taraflaridan emas avvalo qur'oni karimda shurug' bo'lgan qur'oni karimda alloh taolo o'zi aytgan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه صدق الله العظيم مؤيدة سورة سنين قلت انشاء آيات الله يتركي أجر بي مربو سيلر قري بي مربو سيلر دم رأس سوش لطوم سيلر یا که سفر دا بسیلر، سفر دا بود تو رو بام سوتا yoki bir inson hojatdan chiqdi endi suv yo'q yoki bo'lmasa uzrli bir inson yoki bo'lmasa er xotin munosabati bo'ldi mana shundoq vaqtdafa suv topolmasanglar fdemak pokiza tuproq ila tayammun qilinglar tayammun qandoq qilinishini o'zi o'rgatdi demak yuzingizga va qo'llaringizga undan surtinglar masq qilinglar deb alloh taolo qur'oni karim orqali tayammum qachon qilinadi va qandoq qilishini o'zi o'rgatib berdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadisda esa buni abuda ufforiy roziyallohu anhu aytib beradilar aytgan ekanlarki pokiza tuproq musulmon kishi o'n yilgachada suv topolmasa tahoratning o'rniga o'tuvchi pokiza narsa pokizalovchi narsa deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambarda aytdilar demak bir inson 10 yillab suv topolmasa 10 yillab suv bo'lsa-da, u badanga ishlatish uchun uzrli bo'ladigan bo'lsa demak bu insonlarning tahorati tayammum bo'lishini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytdilar demak azizlar mana <laughs> bu bizga yengillik bir inson suv topolmadimi deb namozdan to'xtalmaydi. bir inson bemor ekanman manga suv ishlatish mumkin emas ekan deb namozdan to'xtamaydi uning o'rnini bosuvchi alloh taolo qur'oni karimda tayammum masalasini demak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam orqali o'rgatdiki ana shu tayammum bilan ham demak biz bemorlikda ham suv topolmaganda ham namoz o'qishimiz mumkin bo'ladi endi shu o'rinda tayanmumni kayfiyatini aytib ketaylik tayanmumni kayfiyati demak o'sha toza tuproqqa qo'lni birinchi urish orqali yuzini surtish yani mast qilish agar tuproqqa urilganda qo'lida bu narsa yuzini shiniydigan biron narsa yopishgan bo'lsa qoqib boridiki maqsad shu insonni ko'ziga yoki yuziga biror bir, -bir zarar yetkazmasin deyai bu birincisi demak yuzimizga bahs tortamiz ikkinchisi chap qo'limizni tuproqqa urib o'ng qo'limizni to'rtta barmogini orqasidan boshlab mana mana shundoq tortiladida to mana bu tursakni tugagunicha ya'ni tirsak bilan ir birga so'ng bu qo'limizni orqasi bilan ishqaladik to'rtta barmog'imizni tagi bilan ketdi tegi endi ust tomoni qoldi ust tomonni qilayotganda esa demak bosh barmog'imiz bilan bu yoqda ham bosh barmoq qoldi bosh barmoq va qo'limizni qorni bilan bir qatorda oldiga qarab ishqalaymiz keyin o'ng qo'lni uramiz o'sha changga yoki tuproqqa so'ng xuddi shu shaklda to'rtta barmog'i bilan va yuzning qo'lning orqa tomoni tirsagingiz bilan birga ish qilasiz. oldi tomon bilan bosh barmoqingiz qoldi demak bosh barmoq va qorni bilan bir qatorda oldiga qarab tortib mundoq chiqazib qo'yasiz mana shu tayammumning kayfiyati bu ham juda ham yengil demak qo'lni tuproqqa urib yuziga mas tortish so'ng chap qo'lni tuproqqa urib yoki changga urib o'ng qo'lga mahs tortish va xuddi shu shaklda chap qo'lga mahs tortish bilan tayammum qilgan bo'lamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda attyademak tayammum birinchi zarba uriladi yuz uchun mas qilishga ikkita zarba keyingisi o'ng va chap qo'lni o'sha tirsak bilan birga mas qilishga deb pay'mbarimiz sollalloh alayhi vasallam hadislarida aytdilar endi yani e, yana bir masala bor bu, e, bu ham yengillik deylik bir cho'lda e, dalada inson ketyapti suv yo'q qattiq bir chang bo'ldi qarang dinimizdagi yengillikda buni ulamolarimiz kitoblarida bitgan yuzingiz chang bo'lib ketadi ana shu vaqtda endi qo'lingizni tuproqqa yoki changga urishingiz shart emas ekan yani, niyat bilan yuzingizni shundoq ishqalab qo'yib yoki qo'lingizni haligi ko'rsatgandek qilib ishqalab qo'ysangiz ham tayammum qilgan bo'lasiz bu ham dinimizdagi bir yengillik yuqorida aytganimizdek demak e, tayammum ham tahoratning o'rniga ham g'usrning o'rniga o'tadi o'tadieik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam imron roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis bu juda nihoyatda uzun hadis biz aynan bizga kerakli joyini olamiz bir safarda alayhi vasallam namoz o'qidilar namoz o'qigandan keyin burilib sahobalarga qarasalar bir kishi namoz o'qimasdan qavmga qo'shilmasdan jamoatga qo'shilmasdan chekkada o'tirgan ekanlar shunda payg'ambar alaisalom aytdilarki ey falonchi nima uchun sen jamoat bo'lib namoz o'qishik o'qimading nima man qildi sani deganlarda ya rasululloh suv yo'q ekan man junu bo'lib qolgundim g'usul qilolmadim deganlarda de aytdilarki pokiza tuproq bilan Sen tayammum qilganingda sanga bu kifoya qilariar demak tayammum qilsa g'usulni ham o'rniga o'tadi aynan shu holatda tayammum qilishlik bilan g'usul qilingan hisoblanadi dedilar va yuqorida aytganimizdek demak e, musulmon kishi o'n yillab suv topmasada e, tayammum qilishligi uning tahorat va o'rni kelganda 'usli o'rniga o'tadi degan hadis aynan mana shu sizu biz eslayotgan tayammum haqidagi hadis hisoblanadi alloh taolodan so'raymiz avvalo avvalo doimo suv bilan tahorat qilishlikka yetmaydi alloh taolo bunaqa holatga tushirmasin yoki bo'lmasa bemor bo'lib suv ishlatmaslik ham bu insonga bir xursandchilik kiritmaydi ayniqsa yigirma e, yillab o'ttiz yillab tahorat qilib e, suv bilan keyin bir kun bemor bo'lib qolib tayammum qilsangiz bo'lar ekan desa inson juda de og'ir botadi nega doimo pokiza yurgan suv bilan poklanib yurgan inson tayammum qilishligi biroz qiyin bo'ladi lekin shariatimizga ruxsat o'rni kelsa bundan foydalanamiz shuning uchun aytmoqchi edimki avvalo bunaqa holatga tushmaylik lekin tushsak shariat ruxsat bergan biz o'sha ruxsatdan foydalanib hayotimizni ibodatlarimizni mukammal qilishimizga bois bo'ladi alloh barchalarimizni eshitganlarimizga amal qilishimizni fahmini ya'ni tushunishligini oson bo'lishini o'zidan so'raymiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh